Keling, bugun spirulina va uning foydalari haqida gaplashamiz. Ochiqchasi, spirulina tarkibidagi foydali moddalarni sanab o'tishdan ko'ra, tarkibida qaysi vitamin va minerallar yo'qligini ko'rsatish osonroq. Dengiz o'tlari, ya'ni spirulina tarkibida asosan o'simlik oqsillari, beta-karotin, B, C va D vitaminlari, yod, fosfor, kaliy va natriy mavjud. Bu moddalarning barchasi birgalikda tanaga katta foyda keltiradi. Spirulina tez to'ydiradi va uzoq vaqt davomida to'q tutadi. Muntazam iste'mol qilinganda esa nonushta, tushlik va kechki ovqat uchun porsiya hajmini kamaytirishga yordam beradi. Shu bilan birga, mahsulotning kaloriya miqdori minimal ekaniga qaramay, barcha oziq moddalarni organizmimiz tomonidan to'liq sordira oladi va tana ularni energiyaga aylantiradi. Shuning uchun ham spirulina ko'pincha vazn tashlashni xohlaydiganlar tomonidan dietada ratsioniga kiritiladi. Spirulina tarkibidagi foydali moddalar metabolik jarayonlarda ham ishtirok etadi. Dengiz o'tlarini muntazam iste'mol qilish metabolizmni tezlashtirishga yordam beradi. Bu harakatsiz turmush tarzini olib boradiganlar uchun muhimdir. Dengiz o'tlarining muvozanatli vitamin va mineral tarkibi teri, soch va tirnoqlarning holatini yaxshilashda ham yordam beradi. Spirulina ko'pincha kosmetik niqoblar va skrablarning asosiy qismi sifatida ishlatiladi va dengiz o'tidan tashkil topgan kapsulalar go'zallik uchun oziqa qo'shimcha sifatida ham ishlatiladi. Spirulina organizmni toksinlardan tozalaydi, zararli moddalarni olib tashlaydi. Dengiz o'ti qon bosimi darajasini normal holatga keltirish va qon xususiyatlarini yaxshilashga yordam beradi. Ko'pincha vegetarianlar uchun anemiyaning oldini olish va parhez qo'shimcha sifatida ham tavsiya etiladi. Spirulina tarkibidagi foydali mahsulotlarning butun majmuasi immunitet tizimini mustahkamlashga yordam beradi. Dengiz o'tlari tarkibida B guruhi vitaminlari ko'p bo'lib, u insonning psixologik holatiga foydali ta'sir ko'rsatadi. Bu stress, uyqusizlik, asabiylashishni va stress holatlarini samarali oldini oladi. Antioksidantlar ichki organizmlarda hujayralarning tez yangilanishiga yordam beradi. Bu o'pka, yurak, qon tomir tizimining surunkali kasalliklari bo'lgan bemorlar uchun muhimdir. Spirulina antigistaminlar bilan birgalikda gulchangi va hayvonlarning tukiga allergiyasi og'ir oqibatlarini yengishda yordam beradi.